Selam değerli öğrenciler. Bugünkü 12. dersimizin konusu kaynaşma sesler. Peki bu ne demek? Kısaca bir bilgi vermek istiyorum size. Kaynaşma sesler bu e, yani iyilik ekleri eklediğimiz zaman ünlüyle biten sözcüklere iyilik ekleri eklediğimiz zaman ortada kaynaşan ünlü yoksa ünsüz sesler sayılıyor. Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi 12. mavzumuz tovush orttirilishi mavzusi hisoblanadi. Undan oldin qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, tovush orttirilishi nima? Tovush orttirilishi turk tilida ko'pincha shu holatda kuzatiladi. Unli bilan tugagan so'zga unli bilan boshlanuvchi egalik qo'shimchasini qo'shayotgan paytimizda o'rtada tovush orttirilishi hodisasi kuzatiladi. Shu jarayonga yoki harflardagi o'zgaruvga turk tilida kaynaşma sesleri deb aytiladi. Peki. Birincisi n. Yani ünsüz sesi varmış. Kaynaşma seslerin içinde birincisi n yani. Bu nasıl oluşuyor? Mesela herhangi bir ek olsun, eklediğimiz zaman o iyilik eki yoksa ad durum ekleri olsun. Yani genellikle ünlü ile başlayan ek olması gerekiyor ve esastaki son hecede ünlü ile bitmesi gerekiyor. Yani iki tane ünlüyü birbirine bağlamak için ortada n sesi artıyor. Hop, birinchi ortuvchi harflardan biri bu n harfi ekan. Bu qanaqa holatda kuzatiladi? Ko'pincha unli bilan tugagan so'zga, ya'ni oxirgi bo'g'ini unli bilan tugagan so'zga unli bilan boshlanuvchi xoh kelishiklar bo'lsin, egalik qo'shimchalari bo'lsin, unli bilan boshlanadigan har qanday qo'shimcha qo'shayotgan paytimiz ikkita unlini bog'lash uchun ya'ni n qo'shimchasi ortar ekan. Pencere asosida, aslida bu qismda, ya'ni bunga in qaratqich kelishigi qo'shimchasini qo'shgan paytimiz o'rtada n harfi ortar ekan. Pencerenin. Çünkü Türkçe'de iki tane ünlü ses yani arka arkaya gelmiyor. Ketma-ketlikte kemiydi. Turk tilida ikkita unli, ketma-ketlikda kemiydi. O'sha ikkita unlini bog'lash uchun turk tilida ortuvchi harflar, ya'ni tovush orttirilishi hodisasi mavjud. Xo'p, keyingi misolga o'tadigan bo'lsak, kapı, kapının, kapı burada esas ve ın belirtme ekini ekleyeceksiniz. Burada iki ünlü sesin arasında n artıyor. Ütü burada esas, yani dazm oldu, yani ütü. Buna ün yani belirtme ekini ekleyeceksiniz. Ütünün, ütünün. Burada arada n eki artıyor. Komşu, komşu. Komşu bu qo'shni degani. Qo'shnining demoqchi bo'lib biza un ya'ni qaratqich kelishiga qo'shimchasini qo'shayotgan paytimizda o'rtada yana n harfi ortar ekan. Komşunun, komşunun, qo'shnining. Xo'p. Endi egalik qo'shimchasi qo'shgan paytimiz n qo'shimchasini ortishini ko'rib chiqamiz. Masalan, arabasi va da qo'shimchasi. Ya'ni mashinasida demoqchimiz. O'zbek tilida tushuntiradigan bo'lsam, araba. Burada asosni yozdik. Araba. Burada s iyilik eki sayılıyor. S. Ve bir de da eki var. Bu. Yani s iyilik eki, da bulunma durumu eki. Bu ikisini bağlamak için n kaynaşmış burada. Arabası da bomidi, yani onun arabasında. Aynen kimin arabasında? Onun arabasında. Yoksa Mercan'ın arabası da olmuyor. Mercan'ın arabasında oluyor. Yani bu yerde n harfi qanaqa shaklda ortgan.
Masalan, o'zbek tilida Marjonaning mashinasida deymiz. Mashinasida ham egalik qo'shimchasi bor, ham kelishik qo'shimchasi bor. E'tibor beradigan bo'lsak, mashinasi s qo'shimchasi egalik qo'shimchasi, da qo'shimchasi o'rinpayt kelishigi qo'shimchasi. O'zbek tilida lekin tovush orttirilishi kuzatilmaydi, ya'ni egalik qo'shimchasi bilan kelishik qo'shimchasini orasida tovush orttirilishi kuzatilmaydi. Lekin turk tilida ham egalik qo'shimchasini, ham kelishik qo'shimchasini ketma-ketlikda ishlatayotgan paytimiz orada n harfi ortar ekan. Arabasida, evinde. Masalan, qaranglar. Evde desak, har qanaqa uy bo'lishi mumkin. U kimning uyi ekanligi noma'lum. Evinde dediğimiz zaman aynan kimningdir uyida, uning uyida. Evde uyda, evinde uyida. Ya'ni bu yerda aniqlik va noaniqlik bor. Uyda desa herhangi bir ev anlaşılır. Evinde olduğu zaman aynen onun evinde anlamı ortaya çıkıyor. İkincisi masası. Masasına. Bunga a kelishik qo'shimchasini qo'shmoqchimiz. Endi bu yerda a kelishik qo'shimchasi o'zbek tilidagi ga degan ma'noni beradi. Masa bu yerda asosidir. S egalik qo'shimchasi qo'shildi va bunga a ya'ni ga qo'shimchasini qo'shmoqchisiz. O'rtada n harfi ortadi. Masasına. Kimin masasına? Aynen onun masasına. Masaya desak stolga deb tarjima qilinadi. Masasına desak stoliga deb tarjima qilinadi. Ya'ni masaya, herhangi bir masaya, ya'ni xohlagan bitta stolga, masasına dediğimiz zaman ya'ni uning stolga degan ma'no chiqadi. Chantalari, ya'ni ularning sumkalari. Chanta degani sumka degani. Bu yerda lari qo'shimchasi bu ya'ni ko'plik olmoshida, ya'ni ular ko'plik olmoshida egalik qo'shimchasi vazifasini bajaradi. Endi ularning sumkasidan deydigan bo'lsak, turk tilida chantalaridan deb lari hamda dan qo'shimchasini orasida n harfi ortar ekan. Xo'p, evi uyini deb yana bunga i tushum kelishki qo'shimchasini qo'shayotgan paytimiz ham ikkita unlini bog'lash uchun orada n harfi ortar ekan. Evi, evini. Mesela evini temizledim, evini gördüm, evini beğendim, uyunu tozaladım, uyunu gördüm, uyunu yoqtirdim kabi. Hop. Burada yani iki tane ünlü bir yerde gelmemesi için ortaya n kaynaşıyor. Yani ortada n harfi sesi kaynaşıyor. Yani hem iyelik eki hem ad durum ekleri arka arkaya geliyorsa ortada n sesi kaynaşıyormuş. Hop. Demak, n harfi qanaqa holatda ortarkan, asosga egalik qo'shimchasi hamda kelishik qo'shimchasini qo'shayotgan paytimiz egalik va kelishik qo'shimchasini bog'lash uchun o'rtada n harfi ortar ekan. Xo'p, keyingisi s tovushi. S tovushi ham odatda egalik qo'shimchasi sifatida qo'shayotgan paytimiz s tovushi ortadi. Bog'cha, bog'chasi, araba, arabası, ütü, ütüsü, komşu, komşusu. Bu ko'proq uchinchi shaxs egalik qo'shimchasiga qo'shiladi. Ya'ni onun arabasi. U olmoshiga nisbatan uchinchi shaxs. Onun bahçesi, onun ütüsü, onun komşusu. Bahçe degani bog' degani. Araba, mashina, ütü, dazmol, komşu, qo'shni degani. Xo'p, qanaqa holatda ortadi? Unda sh tovushi ko'proq taqsim son qo'shimchasi yasayotgan paytimiz, ya'ni qo'shimchasi qo'shayotgan paytimiz sh tovushi ortadi. Ya'ni eğer esas ünlü ile bitiyorsa ve ona ünlü ekini eklediğimiz zaman ortada ş harfi artıyor. İkişer. Burada yani ikişer. İki tadandı yani. İkişer. Yani burada iki sayısına
er ekini ekleyeceksiniz ve burada da iki tane ünlü bir yerde gelmemesi için ünsüzü artıyor. 7 yoksa. Buna er ekini ekleyeceksiniz. 7'şer. 7'den. 20 var burada. 20'şer. 20'dan 20 asos er qo'shimchasi, ya'ni unli bilan tugagan 20 soni va unli bilan boshlanuvchi qo'shimcha qo'shmoqchisiz unga er qo'shimchasini, o'sha paytda sh harfi ortar ekan. Bunda ham sh harfida ham xuddi shunaqa ekan. Ikkita unli bitta joyda kelmasligi uchun sh harfini o'rtaga xuddi yordamchi harf kabi qo'shib qo'yarkanmiz. Keyingisi y unlisi. Y unlisi ham xuddi shunaqa. Y unlisi ko'pincha kelishik qo'shimchalarni qo'shayotgan paytimiz y unlisi ortadi. Ya'ni bunda ham ikkita unli bitta joyda kelib qolmasligi uchun. Masalan, baxche so'zi bor bu yerda, sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa, baxche bog' degani. Bog'ga deb ga qo'shimchasini qo'shmoqchiman. Baxche ye, ya'ni ikkita eni orasida y bog'lab kelgan. Kapı, endi bunga ga a qo'shimchasini qo'shmoqchiman. Kapı ya. Ütü ye. Chunki asosdagi oxirgi unlimiz ham, ya'ni oxirgi bo'g'indagi tovush ham unli va unga yana unli bilan boshlanuvchi qo'shimcha qo'shmoqchisiz. O'shaning uchun y harfi bu yerda ortgan. Xo'p, sizlar uchun bu ortuvchi qo'shimchalarni yodlashni oson usuli mana bu qismda ko'rsatilgan yashasin so'zini yodlab olishinglarni maslahat beraman. Bu yerda ham xuddi jarangsiz undoshlarni fıstıkçı shahab so'zi bilan, ya'ni ключ sifatida yodlagandek, unli harflarni tushirib qoldirsanglar, o'shalar jarangsiz undosh hisoblanardi. Bu yerda yashasin so'zida ikkita a va i unli harfini tushirib qoldirganimizda y, sh, s, n tovushlari, ya'ni undosh tovushlari bu yerda ortuvchi tovush hisoblanadi. Y, sh, s, n. Peki arkadaşlar, bugungi 12. dersimizde bitti. Sizinle sonraki 13. dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.